Hop. Ishqilib o'zi bular sotilyaptimikin, a? Ana bu bola. Ha, mana. Ha, aka. Nima gap? Kameralar sotilyaptimi, aka? Nima qilyapsiz bu Uka, yerda? kameralarni bor mana. Sherzod akaga ketyapti, Qashqadaryo Kasbi tumaniga. Sherzod akaga. Pulini bori o'ylanib o'tirgan yo'q aka. Bori mard ekan, mardga mard bo'lamiz. Mana ikkita kamera oldilar, pulini so'ragan ham yo'q. Shuni tashlab berdi kilik bilan, kilik orqali shuni jo'natib yuboryapman mana. Birdaniga ikkita ketyapti. Ikkita ketyapti aka, ukalaringga ham oldilar. Sherzod aka, mana gap yo'q. Yangi kelgan kameralardanmi bu? Ha, uch ko'zli, samolyotli uka mana. Kamerani bitta ko'ring, quyosh panelli bo'ladi mana. Ikkita ko'zli bo'ladi. Qaranglar, ikkita ko'z o'ng tomon, chap tomonga. Pastdagi 360 ga aylanadi. Kattagina kannayi ham bor, ichida batareykasi ham bor, plusiga mana quyosh paneliga nima deysizlar, akalar? Quyosh paneli ham bor. Quyosh paneli ham, bitta sim karta solib qo'ysalar bo'ldi. Oho. Shuruplarigacha bor, qatiradigan bor, kronshteynlargacha bor. Uka mana, dokumenti, kronshteyn hamma yo'q bor, akalar. Samolyot kameramiz eng trendda sotiladigan kameralarimizdan bittasi yana. Ko'rinishi ham boshqachami, aka? Aka, ona aytyapman, вообще добрый lar, сразу pul. Hali uka berib yubor dedi, xullas dedi. Bo'ldi aka, mana berib yuboryapman. Zo'r, zo'r aka. Mardga mard. Qasdi, marka 360 ga aylanadi. O'ng tomon, chap tomonga qilib qo'yaverasizlar. Xullas, Rossiyada bo'lsalar ham bemalol uydagilar bilan gaplashsalar ham bo'laveradi xullas. Uch tomondan ham ko'rib turasizlar. Bitta sim kartadan ishlaydi, quyosh paneli, batareykasi ham bor xullas. Narxi nechi pul ekan, aka, buni? Narxi 940 ming so'm. 940 ming. 32 talik chip qo'shib berdim. Hop. Доставка si ham mutlaqo bepul, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beraman bepulga, xudo xohlasa. Oho, 940 ming so'mga shuncha narsa, kamera ham bir bat kamerasi bas, Ha, o'zga sayyoradan o'zga sayyoradan mana ko'ryapsiz samolyot kamerani. Mana. Свет lari ham bor, led chiroqlari, kanalari ham kattagina, xullas maza qilib ishlatadilar, xudo xohlasa, yaxshi kunlarga ishlasin. To'rt ko'zli kameralar ham bor, Ha, a? to'rt ko'zliklar ham bor, Ikki ko'zlik, ikki ko'zlik ham bor. Bitta ko'z. Bitta ko'zli, yarimta ko'zlik ham bor, yarimta mana bunaqa qilib ko'radiganlari ham bor. Bu boyoqlarni ko'rsating, boyoqlarni ko'rsating. Boyoqlisi ham bor. Gapimga gap. Mana boyo'limiz qani? Qo'limiz mana. Bu boyo'li kameramiz faqat kamera vazifasini bajarmas ekan. Uka, kolonchasi ham bor, kolonchasi ham bor boyoqlini. Ha, uyga qo'yib qo'yganda qo'shiqlar tinglasa Ha, qo'shiq ham tinglasa bo'ladi, birov bilan ofislarga ham zo'r narsa ekan. bo'ldi, aka. Hozir akani mana pochtadan chiqaryapti, упаковка qilyapman. Men sizni, aka, tanib olganman. Tanib oling uka, men aytyapman, tanib oling. Kelaman yana kamera olgani. Kelaverasiz uka. So'rab ketaveraman, lekin olgani hozir Ha. nima bo'lmayapti. Ras oladiganlar bo'lsa Telegramdan uka, mana jo'natib yubordinglar bo'ldi. Bo'ldi, aka. Agar ishonmayotganlar bo'lsa 200 ming so'm to'lov qilib bersin bo'ldi. Qolgani borgandan keyin, tovarni qo'lga olgandan keyin beraveradilar. Ha, bularni qo'lga olgandan keyin ham to'lov qilsa Qilsa bo'ladi. bo'laveradi. Bo'ldi, aka. Faqat заклад tashlab bersin bo'ldi. Xo'p, bo'ladi, aka. Mana shu Telegram, WhatsApp hammasidan aloqaga chiqaveramiz. Chiqaverasizlar YouTube. Sog' bo'ling, aka. Hop.